Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlarining sa'y-harakatlari natijasida bir fuqaro odam savdosi qurboni bo'lishdan saqlanib qolindi. Gap shundaki, Nilfar ismli ayol ariza bilan murojaat qilib, uni Fotima va Zuhra ismli shaxslar Birlashgan Arab Amirligining Dubay shahriga jo'natmoqchi ekanligi va ularning harakatlari shubhaliligini bildirgan. Murojaatda aytilgan vajlar qanchalik to'g'ri? Bu savolga javob topish Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash boshqarmasi tezkor vakillari oldida turgan vazifa edi. Biz bilan suhbatda bo'lgan Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor vakili tafsilotlarini so'zlab berdi. Fuqaro bilan gaplashilganda murojaatini mazmunidan Zuhra, Fotima, Nargiza ismli ayollar aldu ishonchiga kirib, Birlashgan Arab Amirligini Dubay shahriga joylashgan shu mehmonxonalarda fohishalik qilish uchun taklif qilayotganligi, shu orqali o'zlari ham daromad topish mumkinligi haqida bir murojaat qilgan. Shu murojaatni o'rganish davomida endi faqat Nargiza, Zuhra, Fotima ismli ayollar shaxsi bor xolos, joylarini, yashash manzillarini aniqlab, tegishli tezkor tadbirlar asosida murojaatini tekshirdik. Haqiqatan ham murojaatdagi ko'rsatilgan holatlar haqiqatan ham o'zini tasdig'ini topyapti. Она мне предложила, что у её сестры есть знакомые в Дубае, что там есть работа. Но работа в гостинице проституции. Я ей сказала, поинтересуйся, что за работа, как, зачем. После этого она позвонила своей сестре Фатиме, и та перезвонила мне и сказала, что работа в гостинице, работа с проституцией 50 на 50, что надо отработать $1000 и каждый месяц по 250. Я подумала, узнала, после этого я обратилась в РОВД Бектемирского района. Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lum qilishicha, Fotima va Zuhra ismli shaxslar o'zlarining tanishi bo'lgan Nargiza orqali jabrlanuvchini Birlashgan Arab Amirligining Dubay shahriga yuborishmoqchi bo'lishgan. Ustalik bilan rejalashtirilgan ishda ular osongina sayyohlik vizasidan foydalanib bilet olishgan. Ammo ichki ishlar xodimlarining zudlik bilan olib borgan sa'y-harakatlari hushyorligi natijasida mazkur jinoyat ishiga gumonlanuvchi sifatida jalb qilingan egzaklar va Nargizaning niyatlari amalga oshmadi. Odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurash bo'limi hamda Bektemir tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasiga ko'ra, 2021-yil 27-yanvar kuni soat 07:00 atrofida Islom Karimov nomidagi xalqaro aeroportida arizachi Nilufarni Toshkent-Dubay yo'nalishida aviareys bilan uchirib yuborayotgan vaqtida Fotima ismli ayol qo'lga olindi. Mazkur holat bo'yicha hujjatlar to'planib, tergov bo'limiga topshirildi. Mazkur holat yuzasidan gumon qilinuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 2-qismi E bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hozirda bu ayollarni muqaddam shu turdagi boshqa jinoyatlarni sodir qilib, fuqarolarimizni chet elga noqonuniy yuborgan holatlari bor yo'qligini aniqlash maqsadida tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolarimizni doimo ogohlikka chorlab, begona va shubhali shaxslarga o'z taqdirlarini ishonib topshirmasliklarini so'raydi.